Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuh. Kadirdan braderler, bugungi jonli muloqotimizda kechagi suhbatimizning to'xtagan joyidan ilmiy ta'rifotlarda davom ettiramiz. Kecha zohir kalimasi to'g'risidagi Yusuf Davron birodarimizning ma'noga qilgan xiyonatini lug'at va istiloh jihatidan ochib bergan edik. Yusuf Davron o'sha Imom Juvayniyning asarlarida kelgan matnni o'qib, u matnni ortidan Imom Juvayniy rahimahulloh aytmagan, maqsad qilmagan ma'noni tashkil qilib, o'sha tashkil qilingan o'zi to'qib chiqargan, o'zi ma'noni teskari ya'ni mavzusiga burib va butun boshli ash'ariy maturidiylarni kitob va sunnatga suyanmaydigan din deganda faqat aqlini tushunadigan odamlar deb tasavvur qilishligini bir jihatini ochgan edik. Endi buni yana davom ettiramiz. Undan oldin biz ta'rifotlar bu kalom ilmiga tegishli lug'atlarni to'g'ri anglab tushunib yetishimiz uchun ularning istilohlarini o'zlashtirishimiz kerak. Chunki tilni bilmasangiz lug'atni to'g'ri tushunmasangiz, o'sha lug'at haqida bo'layotgan bahslarni tushunishingiz amri mahol. Amri mahol. Tilni bilmaganingizdan keyin o'sha tilda bo'layotgan bahsni tushunmaysiz. Kalom ilmining lug'ati bor. Kalom ilmining o'zini mo'jam istilohotlari bor. O'sha istilohotlarni nimaligini yuzaki bo'lsa ham tushunib qo'ysak, keyin aytayotgan gaplarimiz, qilinayotgan bahsning ko'lami, maydonini qamrab ola bilamiz. Bo'lmasa, gap bekor bo'ladi. Xo'p, kecha al-zawahirul lati hiya urdatut ta'wilat la yasughul istidlalu biha fil qat'iyat degan matnni o'qidi. Va bu matnda Yusuf Davron zawahir kalimasini kitob va sunnat deb tarjima qildi. Biz kecha ko'rdik, mo'jamdan ham ko'rdik. Istilohotlarga tegishli Muhammad Ali Tahonaviyni asarlarida zohirning ma'nosi mutlaq kitobi sunnatni hammasini o'z ichiga olmasligini, to'g'ri zohir kitob va sunnatning bir qismi ekanligini e'tirof qilishdan tashqari bu hamma kitob sunnatga aloqador gap emasligini isbotladik, raqamlar bilan keltirib berdik. Endi undan tashqari zohirni ta'rifi, lug'atdagi ta'rifidan tashqari istilohlarda nasning muqobilida ekanligini ham isbotladik. Imom Amidiy va Imom G'azoli rahimahumallohlar, Imom Amidiy haqida ham Yusuf Davronning gaplari bor. Demak, Imom Amidiy zohir deb bir kalimani zikr qilsa o'zining asarlarida. U zohir, u kalima Qur'on va sunnatda keladigan ma'nosi ta'vilni ko'taradigan bir necha xil ma'nolarni o'z ichiga olishi mumkin bo'lgan matnlarni nazarda tutar ekan. Bu nazarda tutishligini biz hisobga olmasak, Imom Amidiy keltirgan yoki Imom Roziy, Imom Juvayniylar keltirgan matnni tushuna olmaymiz. Ular ko'zlagan maqsadni, ular ifoda qilmoqchi bo'lgan jumlani noto'g'ri tushunamiz. İmam Amidiy nima dedilar? Aytdilar ki, zohir, zohir. Urfi yoki vaz'i ma'no qo'yilganu, lekin uning yana boshqa ehtimoliy ma'nolari bor. O'sha boshqa ehtimoliy ma'nolari bo'lgani uchun uni zohir deyiladi. Bunda nas chiqib ketadi, deyaptilar. Nas zohirdan alohida ajrab chiqadi. Nas nima edi? Boshqa ehtimoliy ma'nosi yo'q edi. Imom G'azoli aytgandilar, ta'vilni ko'tarsa, ta'vilni, tafsirni, boshqa bir ma'nosi bo'lishligi ehtimolini ko'tarsa, u zohir bo'ladi. Ta'vilni, tafsirni ko'tarmasa, u nima bo'ladi? Nas bo'ladi. Bu borada hech bitta ummat ixtilof qilmagan.
İslam ümmetinin dinge, akide manası da amel kılıçligi de kitab ve sünnet hüccet ikenligi de hiç kim ihtilaf kılmagan. Fakat Yusuf Davron birodarımız bugün çıkıp özünün şahsi düşüncesi bilen bütün boşluğu salaf ümmetinin akidesini adaşkenge çıkarı yaptı. Etibar bilseyiz özünün natoru düşüncesi bulup çıkı yaptı. Demek ki zavahır hakkında biz başlangıç talimatını gördük. Şimdi bu kelimenin devamında yani cümleler var. Al-zavahiru leti hiye ürdetun lit ta'vilat geldi. Ta'vilat degeni tafsirat yani başka mananı kurtarışı mümkün bulgen zahir kelimeler. Uzu metnini uzu da açık aydın aytıp durup de. İmam Cüveyni açık aydın aytıp durup de. El-Şamil fi usulü din degen kitapları da. Yok ki El-Şamil fil usul. Kitab-ı Tevhid namları yan var bunu. Hop demek o'zi ta'vil degani tafsir degani. Masalan deylik, Qur'on-i Karimda shunday oyatlar bor, u to'g'risida tafsirlar bir xil. Hech kim u tafsirlarni boshqa ma'noga tafsirini qilmagan. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va man lam yajid fasiyamu thalathata ayyamin fil hajji va sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Bu oyati kalimada 3ta raqamlar o'tdi. Agar topa olmasalar 3 kun roza tutadilar. Salatatu ayyam 3 kun roza tutadilar. 3 kunni mufassirlar, muhaddislar, sahobalar, tobiiylar, bugunga qadar ahli ilmlardan hech kim bu 3 kunni 5 kun deb tafsir qilmagan. Qilmaydi, nimaga? Nas bu. Bu nas, boshqa ma'no ehtimoli yo'q buni, 3dan boshqa ehtimoli yo'q buni. Lekin fatayammamu sa'idan tayyiba oyatini sa'id kalimasida endi ikki xil ma'no bor, ikkala ma'noni ko'tarishi mumkin bo'lgan quvvatli lug'at ehtimollari bor. Buning uchun buni nima deyildi? Zohir deyildi. Demak, ta'vilni ko'tarishi mumkin bo'lgan zohir matnlarda biz nimani keskin aqidada buni mana shundan boshqa ma'nosi yo'q deya olmaymiz. Şunu uçun, la yasugul istidlalu biha fil kat'iyyat. Delil talep kılış, istidlal kelimesi ham keldi indi. İstidlal ne demek yani? Delilini istef ala vaznidegi korunuşu. Demek biz akidegi, yok ki yakini, kat'i bugün meselelerde, biz kat'i bugün meselelerde, ihtimali, 2-3 xildan ko'p ma'nolarni ko'taradigan lug'atlarni dalil qilib keltira olmaymiz. Nimaga? Chunki ikkala ma'no, 2 xil bir-biriga zid ma'no ham ko'taryapti lug'at. İstidlal masalasiga ham to'xtalamiz inshaalloh. İstidlal bu dalil talab qilish. Ya'ni bir ma'noda keskin bir joyga yetib borish. Yetib borish. Masalan deylik, Allohning yagona ekanligida ixtilof yo'q. Müslümanlar içi de o havariç bolsun, o şia bolsun, o ahli bid'atlarının hammasi bil ittifak Allah'ın yakka zat ekanligini kabul kıladı. Demek ki bu kavati' deyiladi. Kat'i mesele bu. Ani endi birodarlar kat'i mesele haqida ham gap keldi. Kat'iyat nima degani? Fi masailil kat'iyye degani nima degani? Bularını açma yaptı Yusuf Davron. Demek ki bunu açsa özünün yüzü açılıp kalışligiden havatır. Ya ki özü düşünmeydi. Rastan hem internetten kıdırıp bir damlasa etken gapını gapını yaptı. Lekin açsa kavatil yani fi mesailil kat'iyye. Kat'i meselelerde zahir tavilini kotarışı mümkün bölgen zahir deliller delilge ötmeydi. Delil kılalmayımız bunu degen gap. Endi kat'iyyatını hem çünüşümüz gerek. Kat'iyyat ne mi? Kat'iyat keskin degani o'zi lug'atda. Lekin biz kalom ilmida kat'i masalalar deganini shunday tushunishimiz kerak. Kat'i masalalar avval aytdik, dalillarni subuti kat'i, dalolati kat'i. Subuti kat'i degani rivoyat jihatidan mutawatir tarzda bizga yetib kelgan matnlar. Bu mutawatir hadislar va Qur'on oyatlarining hammasi subuti kat'i masalalarga kiradi. Bu birincisi. Dalolati kat'i degan bo'lgan masalalar bor. Dalolati kat'i yuqorida aytdik, salatata ayyam.
uch kalimasining dalolati qat'iy. Bunda ixtilof bo'lishi mumkin emas. 3ni 5, 4, 2 degan hech kim yo'q. Qat'iy keskin gap shu. 100% bu qat'iy qabul qilingan narsa. Demak, qat'iy masalalardan ikkitasi yuzaga chiqdi. Birinchisi qanaqa? Subuti qat'iy. Bizga yetib kelish mutawatir darajada, mutawatir darajadagi bu hadisni bizgacha yetkizgan odamlarning jamoasi shu darajada ko'pki, ular bir joyga yig'ilib olishib, shu ma'noni kelinglar tarqataylik deb kelishib olishlikni aql tasavvur qilmaydi. Ehtimol yo'q bunaqa narsaga. Mutawatir mana shunaqa qat'iy subut deyiladi. Qur'on oyatlari xuddi shu tartibda kelgan bizga. Endi ikkinchisi nima ekan? Dalolati qat'iy bo'lgan masalalar. Bir ma'no hadisda keldi, dalolati qat'iy. Bir ma'no oyatda keldi, dalolati qat'iy. Bu qat'iy masalalarning ikkinchi bobi hisoblanadi. Uchinchi bob birodarlar, qat'iy masalalarga aqlning qat'iy hukm berish masalasi ham kiradi. O'shaning uchun al-aqliya al-qat'iyya deb zikr qilinadi. Agar fi masailil aqliya al-qat'iyya deb alohida qo'shiladi. Chunki aqliy masalalarning ham qat'iy hukm chiqarishi mumkin bo'lgan masalalari bor. Bu qanday masalalar? Masalan deylik, buni mana biz İmam Razi'nin El-Metalibul Aliye Minel İlmil İlahi degen kitaplardan keltiremiz. Bu kitabını 116. 117. sahifelerde 116. 117. sahifelerde İmam Razi Fahriddin Razi Rahimahullah kuyudakilerini keltiradılar. Ben Fahriddin Razi'ye urgu berişligim. Yusuf Davron birodarimiz Abu Bakr Rozi deb yozib qo'yibdi buni. Ya'ni roziylarning orasidagi farqni yaxshi bilmaydi Yusuf Davron. Abu Bakr Rozi u tabib u, doktor. Xuddi Ibn Sinoning maslakdoshlariga o'xshagan zot Abu Bakr Rozi. Kalom ilmida ba'zi asarlari bordir u, lekin u Ash'ariy mazhabining katta imomlaridan deb sanalmaydi, unaqa ko'zga ko'rinarli zot ham emas. Ko'zga ko'rinarli zot u ilm kalomda u kishini barq urganligi ko'rinmaydi. Abu Bakr Rozi emas, Yusuf Davron birodarim. Fahriddin Rozi. Matalibul Aliyaning muallifi Fahriddin Rozi. Bunga urg'u berishligim ismlar masalasida chalkashtirganliklari ko'rinib turibdi. To'g'ri, aqidaga katta ta'siri yo'qdir, lekin matnlarga juda katta xiyonatlar bor. Bu kishi, demak, biz qat'iy masalalar to'g'risidagi masalalarni Roziyni o'zlaridan eshitishimiz kerak. Imom Roziyni yoki Imom Juvayniyning bir kitoblaridan matnni keltirib, shu matnda mana shu ma'no deb ketib, qolgan joylarini o'qimasa, albatta odamlar chalkashadi. Bu chalkashlikni biz ketkazish uchun kitobni o'zidan keltiramiz. Xo'p. 7-chi masala, ya'ni zohir bo'lgan az-zawahirullati ya'ni az-zawahir la yufidul yaqin yaqinni ifoda qilmaydi, faqat 10 ta masala aniqlangandan keyin yaqinni ifoda qiladi deganda, shunda 7-chi masalani qo'yib sharhini aytayaptilar. As-sabi'a يتوقف على عدم المعارض النقلي لأن الدلائل اللفظية قد يقع فيها التعارض ويصار فيها إلى الترجيحات التي لا تفيد إلا الظن. إمام رازي مطالب العالية أزده يتيبتلر. متن ظاهر بوغن متن نقلي معارض بربرگه زد كلب قالشلگيني aldığını alış gerek. İkita metin birbirine zıt kep kalmasligi gerek. Biz akidege, onu yakini masala sıfatı da uşa metinini, uşa ayetini hüccet kılıp delil keltirişimiz için. Nimege? Çünkü لِأَنَّ الدَّلَائِلَ اللَّفْضِيَّ قَدْ يَقَعُ فِيهَا التَّعَارُضُ. Çünkü bazen
O'sha oyatlarni o'zida ham ma'no jihatidan bir biriga taorruz yuzaga kelib qoladi. Bir biriga zid ma'no ko'zga ko'rinib qoladi. Mana bu oyatni ushlayman desangiz, mana bu oyat o'sha yuqoridagi oyatga teskari kelib qoladi. Unda nima bo'ladi? Siz qat'iy mana shu dalil, mana shu hujjat, mana shu biz aytayotgan ma'no deya olmaysizda. Boshqa oyat sizni gapingizga teskari ma'no ifoda qilib turibdi. Misolida keltirayin sizga buni. Masalan, Allohning ikkita qo'li bor deyapti. Allohning ikkita qo'li borligi haqida zohir oyat bor. Nima uchun shaytonga aytadi Alloh taolo, nima uchun o'zim ikki qo'lim bilan yaratganimga sajda qilmading? Bima xalaqtu biyaday degan Alloh taolo. İki qo'lim bilan yaratgan odamga nimaga sajda qilmading degan shaytonga. Mana shu oyatni olishib aytishyaptiki, xashaviylar Yusuf Davron buning atrofidagilari Allohning ikkita qo'li bor deyapti. A'zo deyapti. To'xta. Zohir nima edi? Kechaga o'tgan darsimizda zohir insonning zehniga birinchi kelgan ma'no. Lekin boshqa ma'nosi ham bor. Alloh taoloning ikki qo'li bor deyilsa, inson zotining aqli sog'lom insoniyatning hammasining zehniga birinchi ma'no keladi. Birinchi ma'no nima? Qo'l. Allohning ikkita qo'li bor degan ma'noni mujassimalar, xashaviylar shuning uchun ta'kidlashgan. İmam Razi aytibdilar ki, to'xta deyibdilar. Bu oyatni muorizi bor. Bu oyatni sen Allohning ikkita qo'li a'zo sifatida qo'li bor deyishinga mani bo'ladigan, to'sadigan boshqa oyat bor. Qaysi oyat desa, masalan, Alloh taolo "Va yabqa vajhu robbuka zul jalali val ikram" dedi. Alloh subhanahu va taoloning vajhi qoldi dedi. Yoki boshqa bir oyatda "Kulli shay'in halikun illa vajhah" dedi. Hamma narsa foniy bo'ldi, halok bo'ldi, yo'q bo'ldi, faqat Allohning vajhi qoldi degan oyat bor. Endi Allohning ikkita qo'li bor deb qo'l isbot qilayotganlar, qo'l ikkita qo'l bor deb isbot qilayotganlar, mana bu oyatga ko'ra ma'no aytayotgani qo'l deb o'zbekcha ma'noni yozyapti atrofidagilari. Qanaqa qilib isbotlaydi? Demak, yuqoridagi oyat zohir hisoblanadi. İkkita oyat naqli dalil bu. Bir-biriga zid kelib qolganligi uchun bunda nimaga yuramiz deyaptilar? İmam Razi yusaru fiha ila tarjihat allati la tufidu illa zon. Bunda majbur bo'linadi, murojaat qilinadi, o'tiladi nimaga? Tarjih masalasiga. Bu zohirda, zohirda Allohning qo'li bor degan matnni Allohning ikkita qo'li bor, a'zosi bor, javorihi bor degan ma'noni ifoda qilishlik yuqoridagi oyat bilan to'g'ri kelmay qoladi. Endi nimaga o'tamiz deyaptilar? Imom Roziy rahimahulloh tarjihotga o'tamiz. Yat kalimasini boshqa ma'nolari, Allohga loyiq bo'lgan boshqa ma'nolariga murojaat qilamiz. Bu birinchisi, chunki ta'vil masalasida Imom Juvayniyda ham keldi bu gap. Ta'vil masalasida sahobalardan ba'zi ta'villar bor. Masalan, soq, Alloh subhanahu va taoloning boldiri degan hadis yoki oyatlarda kelgan matnni Ibn Abbos buni og'ir kun deganlar. Og'ir kun deb tafsir qilganlar. Imom Buxoriyda turibdi ta'vil. Sahobalardan ta'vil bizga yetib keldimi? Ta'vil qilishlikni ko'tarish imkoniyati bormi? Ikkita matn, Qur'on oyati bir-biriga ma'no jihatidan zid kelib qolyaptimi? Nima qilinadi? Yusaru fiha ila tarjihat. Ma'noti quvvatli, kuchli bo'lgan narsaga o'tiladi. Yo ta'vil qilinadi yoki Allohning oyatida kelgan matnni o'qiladida tafviz qilinadi. Ma'nosiga kirishilmaydi. Insonning birinchi zehniga kelgan ma'noni o'ziga to'xtalmaydi. Mana Imom Roziy Qur'on hadis olinmaydi demas ekan. Qur'on va hadisning o'zida bir-biriga zid kelib qolishi mumkin bo'lgan narsalardan qutulish yo'lini ko'rsatyaptilar. Mana shu o'rinda biz Imom Juvayniyning
Eş-Şamil fi usulü din degen kitaplardan varaklarını ayıp koyamız 316. sahifede. Çünkü rakamlarga işkuvazlar var. Mahliyolar var. Uşa mahliyolar için ayıtamız. Şu joyda İmam Cüveyni ayıt yaptılar. İmam Cüveyni hakkında o kişinin kitap ve sünnetki müracaat kimiydi bu aşarilerde? Misal keltirgen dedi Yusuf Davron. Yusuf Davron'un bu gapiga raddiye olarak Cüveyni'nin özlerini okuyunuz. Ne mi degeller? Sümme nekulu lil mutemessikine bil ayetil müdde'ine temessuke bil zavahir. Leyse lekumul mezid ala zahiriha ve taaddi mutlakaha ve kad seleke mu'zamu ahlul hucac. طريقة التأويل وقد قدمنا في ذلك طرقا وبينا أن الذي يجتنبه أصحاب الظواهر إزالته وتغييره ومن يتمنى ومن ينتمي إلى الحق من الأئمة ومخلص الأمة يعترف بتقدس الرب عن الجهاد والمقابلات وليس هذا مما يسع جهلتهم. Endi biz deydiler bu İmam Cüveyni bu metnini keltirişte yukarıda istiva meselesi, al istiva meselesini, istaval alal arş, istiva alal arş ayetinin tafsiriyle gelip ayeti yaptılar ki, istivanı biz zahir deyip kabul kılamız. Çünkü bir nece manalarını ifade kıladı. Endi siz uşa zahirini özünü mutlak uşla alıp, zahırını özünü. Şu mutlakka göre manası istiva Allah'ın sıfatıge istivanın hemen manası doğru kere uğradı. Arşının üstüde yukarısında oturup da degen mananı bir iki hakkınız yok. Bunda deydigen müddeilerge kitabının zahırıge man yani müracaat kalemen degenlerge aytemiz ki leysel lekumul mezid ala zahiriha. Bu ayetini zahiriye göre siz ziyoda qilishlikka haqqingiz yo'q va taaddi mutlaqaha zohiriga ko'ra va mutlaq ma'nosiga ko'ra ma'no ayta olmaysiz. Ahli hujjatchilar ya'ni bu aqida matnlarini muolaja qilgan ulamolarimizdan, sahobalardan hattoki tabi'i tabi'a tabi'ilardan bugungacha Qur'on va sunnatda kelgan matnlarni ta'vil qilgan odamlar ko'p. Bor. Va bunga oyatda ham dalil bor. Masalan deylik, Alloh subhanahu va taolo osmonda deyapti bugun. Men bugungi dolzarb mavzularga bog'lab aytmoqchiman. Osmonda deganda biz makon jihatidan osmonda demeymiz desak, bizga qarshi gapirishyapti. Shunda nima yuzaga chiqadi? Makon jihatdan osmonda degan gapni isbotlamoqchi bular. Biz aytamizki, yo'q, makon jihatiga Allohga berib bo'lmaydi makonni. Ular yo biz osmonda makon jihatidan osmonda deymiz, kayfiyatiga kirishmaymiz degan so'z o'yini qilishyapti. Qanaqa bo'ladi unda? Osmonda deb makonni xoslab bo'ldinglar, qanaqa qilib endi kayfiyat haqida gapiryapsizlar? Kayfiyat berib bo'ldinglar sizlar. Biz osmonda deymiz, makon jihatidan emas. Istava deymiz, makon jihatidan emas. Buni qadimdan ulamolar tavil qilib kelishgan boshqa oyatlar var. Masalan Alloh taolo va huwa ma'akum aynama kuntum vallohu bima ta'maluna basir dedi bir oyatda. Va Alloh sizlar bilan birga qayerda bo'lsanglar ham. Bu oyatni zohiriga ko'ra ma'no ayta olamizmi desa, bil ittifoq ulamolar yo'q deydi. Bu oyatning zohiriga ko'ra ma'no aytmaymiz. Chunki Alloh bizni ichimizda bo'lishligi mumkin emas. Bu Allohning taqaddusiga, Allohning ulug' sifatiga noloyiq gap bo'lib qoladi. Ma'akum degani ilmi bilan bo'ladi. Qudrati bilan, tadbiri bilan biz bilan birga bo'ladi. Tavil qilinyaptimi? Tafsir qilinyaptimi? Ha, xuddi shu tafsir tavilni boshqa zohir bo'lgan matnlarga ham qo'llaymiz deyapti. İslom ummati Rob Jalla va Aloning muqaddas zot ekanligi, jihatdan, muqobalatdan, ya'ni Allohning 6 jihati yo'q. Allohga jihat berilmaydi, chegarasi yo'q. Chegarasi yo'q. Ba'zi xashaviylar
Allohning chegarasi bor, biz bilmaydigan darajada chegarasi bor degan gapni ham gapirgan. 7-chi asrlarda. Bu noto'g'ri gap. Allohga jihat berish mumkin emas, chunki jihat bo'lsa muhtojlik yuzaga chiqadi. Alloh muhtoj zot emas. Muqobalat degani o'zgarmaydi Alloh taolo. Kechaning bir qismida yer birinchi osmonga tushadi deganda avvalgi holidan keyingi holga o'zgardi deyilmaydi unaqa. Muqobalat yo'q Alloh taoloda. Shundoq ekan, har bir oyat o'qilganda Allohning zoti sifatlarida Allohning sifatlariga naqis, ya'ni ta'na, tanqid, ya'ni muhtojlik, bandalik sifatiga tashbih yuzaga chiqsa, uni inkor qilinadi. Sifatni inkor qilinmaydi. Allohga nisbatan nuqson sifatlarni inkor qilinadi. Bu masalalarda kim şubhanı tarqatsa, falaysa minna velasna minhum degenekeller İmam Cüveyni. O bizdenmez, biz ham ulardan emasmiz. Yani haşavilerini aytyaptılar. Haşaviler bizdenmez. Haşaviler ahli sünnedenmez yani. Sakkizinci de İmam Razi aytadılar. İmam Razi'nin El Metalibul Aliye Fil İlmil İlahi degen kitapları. Ne 116. sahifesi de. El-Thamin yetevakkafu ala selametiha anil muaridil akli ve inne ayatit teşbihi kathira lakinneha lemme kanet muaradatan biddelailil akliye al-kat'iyye. Yani akli degen de kat'iyini hoş yaptılar. Kat'i hakkı da indi mansızlarga çünçeni yukarıda kıskaça verdim. Ben rakamlarını aytıp koyatkenim, brotherlar, rakamlarını xohlagan odam bizga ta'na qilib javob bera olmadi, ko'rdinglarmi deb tilini uzatgan odamlar raqamlar bilan murojaat qilsin kitobga. Agar tishi o'tsa, tishi o'tmasa ko'zini qissin. Bu mavzularga aralashmasin uchun men jiddiy, o'ta qiyin, og'ir masalani qo'ldan kelgancha yengillatishga harakat qilib aytyapman. Demak, mana bu o'rinda aqliy masalalarda ham, aqliy qat'iy bo'lgan masalalarda ham matnlar, zohir bo'lgan oyatlar aqliga zid kelmasligi kerak. Aqliga zid kelsa, aqliy qat'iy masalalarda aql qat'iy aql ustun turadi. Bu nima degani? Bu hamma tushunadigan gap emas bu. Aqlning qat'iy masalalari bor. Masalan, 2 ga 2 ni qo'shsa nechi bo'ladi? 4 bo'ladi. Aqliy, qat'iy, badihi masala bu. 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi degan gapda hech kim ixtilof qilmaydi. Mabodo Qur'oni Karimni o'qisangiz, 4 ga 4 ni qo'shsa 6 bo'ladi degan matn kelsa, nima qilamiz? Matn Qur'on oyati. Subuti mutawatir, subuti qat'iy masalalarga kiradi. Lekin dalolati zonni bo'lib turibdi. 4 ga 4 ni qo'shsa 6 deyapti Qur'on. Yoki 4 ga 2 ni qo'shsa 8 deyapti. Yer osmonlarning yaratilishi to'g'risidagi oyatlarni hammasini jamlab o'qisangiz, dahriy ateistlar aytadiki, bir joyda 6 kunda yaratdim dedi, bir joyda 8 kunda yaratgan bo'lib chiqdi-ku. Qanaqa bo'ladi deydi. Yusuf davronga ergashgan odamlar ateistlarning bu gapiga javob bera olmaydi. Nimaga? Qur'onni zohiriga ko'ra bir joyda 6 kunda yaratdi dedi, bir joyda 8 kunda yaratdi. Bo'laveradi deydi. Vaholanki, qat'iy bo'lgan aqliy masalalarda, ya'ni aqlning qat'iy masalalarida 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi. Qur'on 4 ga 4 ni qo'shsa 6 bo'ladi deyotgan bo'lsa, u joyda ta'vil bor. Ya'ni qat'iy aqlning hisob kitobiga to'g'ri kelmayotgan joy bor u joyda. Endi shu joyda nimaga biz urg'u berishimiz kerak? Bizni nima sababdan chalg'itayotgan joyini tushunib qo'yishimiz kerak? Aqliy masalalar deganda
qat'iy aqidaviy masalalar yoki ilmi yaqinni ifoda qiladigan qat'iy masalalarga urg'u berish kerakligini berkityapti Yusuf Davron. Aql deganda har qanday aql Qur'on sunnatdan ustun turadi degan gap yo'q. Bu gapni hech kim aytmagan. Aytmaydi, bu gapni aytgan odam ahli bid'at bo'ladi. İlla bunaqa masalalarda dalil hujjat bo'lmaydi bu gaplar degan gapni ahli besunnatlar aytgan. Yoki dahriylar, ateistlar aytadi. İslam ummatining ichidagi düşmanlik qilayotgan kim ekanligini sezyapsizmi? Qat'iy masalalar deganda aqliy masalalar emas, qat'iy masalalar subuti qat'iy, dalolati qat'iy, aqlga muoriz kelmaydigan badihiy masalalar, qat'iy masalalar. 2 ga 2 4 degan masalalar. To'g'rimi? To'g'ri. Endi qat'iy masalalarga biroz ta'rif aytamiz birodarlar. Men buni sizlarga hozir doskaga yozib tushuntirishga harakat qilaman. Shunda qat'iy masalalar haqida qayerda matn kelsa, Yusuf Davronga o'xshagan birodarlarimizning gapiga aldanmaymiz. Biroz joyi o'zgartiramiz. Inshaalloh robbil alamin bu joyda bizni doskamiz bor. Doskamizni ochamiz. Sizlarga inshaalloh qat'iy masalalar to'g'risidagi matnlarga kalom ilmida qanday munosabat ko'rsatiladi? Shuni ko'rsatishga harakat qilamiz. Buni ham sal bayoq qilib berasizmi yo'liqqa? Xo'p, ovozim yaxshi eshitilyapti inshaalloh. Xo'p, birodarlar, biz Qur'on va sunnatga hujjat sifatida murojaat qilar ekanmiz. Qur'on oyatlarining hammasi subuti mutawatir, qat'iy. Biz qat'iy haqida gaplashayotgandik. Fi masailil qat'iyya degan gapni o'qigan edi Yusuf Davron. Fi masailil qat'iyya. Qat'iy masalalarda zohir dalil bo'lmaydi degani. Shu matnni ham yozaydik-da. Yo'qoyoring. Tushib ketyaptimi? الظواهر التي هي ما تنكرون يبتا عرضة التأويلات لا يسوغ لا يسوغ الاستدلال لا يسوغ الاستدلال بها في القطعيات بها qat'iyat. Qarang, zavohirni ma'nosini tushundik. Zavohir kitob va sunnat. Svetni yoqib yuboringchi hammasini. Nima deyapti ko'chani? Hammasini, kattani. Yaxshi. Zavohirni kitob va sunnat deb tarjima qildida, shuncha gapni hammasini bitta qog'ozga o'rab tashavorib turib, ahli sunna val jamoaning imomlarini adashganga chiqardi Yusuf Davron. Zavohir haqida ko'rdik. Zavohirni ahli sunna val jamoa ulamolari, Ash'ari va Maturidiylar Yusuf Davron aytganidek kitob sunnatning hammasi demas ekan. Demas ekan. Bu ma'lum bo'ldi. Bu borada Yusuf Davron samimiy xolis bo'lsa chiqib uzr so'rash kerak. Men noto'g'ri qilganman, xato qilganman. Ash'ari Maturidiylarning kitobini o'qimaganman. Meni aldashdi yoki men sizlarni aldadim deyish kerak. Uzr insonni bir joyini kamaytirib qo'ymaydi. Ilmda albatta o'qib sekin-sekin o'rganadi odam. Uzr so'rash kerak. Zavohirga xiyonat qildi. Xiyonat qildi deganim ma'noga xiyonat qildi. O'zini xoin, din dushmani demayman, lekin matnga xiyonat qildi.
Endi zavahirni tafsirini o'zi aytyapti matnda. Allati hiya urdatun tavilat deyapti. Tavil orizasi bo'lgan zavohir deyapti. Tavil ya'ni bir necha xil ma'nosi bor uni. Bo'ldi, bularni tushundik. Istidlolni tushundik, dalil talab qilish, unga ham alohida kelamiz. Bihafil qat'iyat fi masail biha fi masailil qat'iyya. Masail qop ketibdi bu yerda. Masail qat'iyat bo'lgan, ya'ni qat'iy masalalarda. Qat'iy masalalarni nalsa aqida dedi bo'ldi, ketdi. Yo birodarlar, qat'iy masalalar aqida degan gapni o'zi bilan kifoya qilmaydi. To'g'ri. Aqida qat'iy masalalarni talab qiladi. Chunki aqida o'zi qat'iy masala degani. Allohga bo'lgan iymon qat'iy bo'lish kerak. Shubha, gumon 100% ga yetib bormagan ma'lumot bilan Allohga iymon keltirishlik iymon hisoblanmaydi. 1% shubha bo'lsa iymon bo'lmaydi u. Iymon qat'iy masalalar ustiga quriladi. To'g'ri u, lekin qat'iy masalalar degani faqat va faqat iymonga aloqador emas. Endi qat'iy masalalarni sizlar bilan o'rganamiz. Qat'iy masalalar to'g'risida men sizlarga bugun ta'rifot beraman va shu bilan darsimizni inshaalloh tugatamiz bugungisini. Bu darsimiz birodarlar albatta hammaga emas. Biz asosan Yusuf davronining atrofida aldanib, mahliyo bo'lib, o'shaning tuzog'iga ilinib yurgan birodarlarimizning ko'zini ochish uchun aytyapmiz. Qat'iy masalalar birodarlar ma'lumotlarni qabul qilish statusiga ko'ra belgilanadi. Masalan, biz ma'lumotlarni qanday yo'l bilan qabul qilamiz? Ma'lumotni 100% haqiqat, voqealikda qanday bo'lsa shunday idrok qilishlikni nima deyiladi? Jazim xabar deyiladi, ilmi yaqin bu. Birinchi. Birinchi nima ekan? Al yaqin. Yaqin degani ishonchli degani. Bir xabarni eshitdingiz, 100% shu xabarga ishonyapsiz. Umuman shubhangiz yo'q. Buni ilmi yaqin deydi. Ya'ni soddaroq qilib aytganda bu nima? 100%lik, 100%lik narsa ya'ni. Bunisini kirilcha yozaveray. 100%lik ma'lumot. Yaqin 100%lik ma'lumot bo'lish kerak. Ikkinchi ma'lumotning statusi zon bo'lishi mumkin. Ma'lumot statusining miqdori zonli bo'lishi mumkin. Zon lug'atda gumon degani. Gumon. Lekin bu o'zbek tilida tushunadigan gumon emas bu. Omidining zon va taxmin degan gaplarini Yusuf Davron o'zbeklar omi xalqimiz tilidagi zon va gumon ma'nosida tarjima qilib, omidiydek katta zotlarni adashganga chiqardi. Birodarlar, zon u ular o'ylayotganining singari oddiy gap emas. Zon 50% dan yuqori ma'lumotga aytiladi. 50% dan 100 gacha bo'lgan ma'lumot oralig'iga zon deyiladi. Mana bu oraliq zon deyiladi. Zonli xabar. 3-chi shak. Shak xabarning shak ekanligini qayerdan bilamiz desa, to'g'ri ekanlik ehtimoli ham 50%. Noto'g'ri ekanlik ehtimoli ham 50%. Tushundingizmi? 4-chi. 4-chi vahm. Bu 50%dan past bo'lgan aniqligi 50%dan past bo'lgan xabarlarga vahm deyiladi. Aniqligi 50%dan past bo'lgan xabarlarga vahm deyiladi. 5 kizib.
100% yolg'on xabar. 100% yolg'on xabar, yolg'on kizib deyiladi. Xabar keldi 100% yolg'on. %100 yolg'on bu. Biroz rostga o'xshaydi-yu, lekin rostlik ehtimoli 50% ga yetmaydi. 80% yolg'on, 20% rost bo'lish ehtimoli bor. Bu vahim bu. Bunda hujjat qoyim bo'lmaydi bu narsalarda. Shak 50-ga 50. 50% haqiqat bo'lishi mumkin, 50% yolg'on bo'lish ehtimoli bor. 50% dan yuqoriroq xabarning rostlik ehtimoli bor. Buni zon deyiladi. Zon ustiga juda ko'p fiqhiy muomalalar quriladi. %100 haqiqat bo'lsa, bir haqiqatki %100 haqiqat bo'lsa, buni yaqin deyiladi. Mana shu yaqin birodarlar, qat'iy masalalar jumlasidan hisoblanadi. Ma'lumot %100 haqiqat bo'lganda qat'iy masalalar jumlasiga kiradi. Bu insonning aqidasi sobit bo'lishi uchun xabar yaqiniy bo'lish kerak. Ya'ni kelish jihati, xabarning kelish jihati mutawatir, dalolati qat'iy bo'lish kerak. Dalolati zonniy emas, ya'ni 50% mana bu ma'noni ifoda qiladi, 60% bu ma'noga ifoda qiladi deb bo'lmaydi. U zon bo'ladi. U bilan aqida sobit bo'lmaydi. Unda tarjih bo'lishi mumkin. Mana unga ko'ra mana bu ma'no ustunroq deyishimiz mumkin. Mana bu masalalarda endi Qur'oni Karimning bizga yetib kelish sanadi mutawatir, yaqiniy. Mutawatir yaqinga dalolat qiladigan xabarning kelish yo'nalishi. Dalolati qat'iy bo'lgan masalalar yaqiniy va aqlda ham qat'iy bo'lgan masalalar bor. U ham yaqiniy hisoblanadi. 2 ga 2 ni qo'shsak 4 ligi to'g'risida kim shubha qiladi? Hech kim. Ayol kishi, erkak kishi farz tug'maydi. Erkak kishi tug'maydi degan gap bor. Bu aqlda badihiy bo'lgan narsa. Bunga Qur'onda dalil bormi? Sunnatda daliling bormi erkak kishi tug'masligiga deya olmaysiz? O'sha xashaviy, bugungi kunning xashaviy virusiga chalingan birodarlarimizni har bir gapni orqasida sahih hadis bormi deyishligidagi komik vaziyat, ya'ni kulgili holat mana shundan iborat. Aqlda badihiy bo'lgan masalalarda sahih hadis bormi deyish bu ilmdan ancha uzoq odamni ishi. Demak, hozir men yaqiniy masalalarni sizga aytishlik uchun bunga to'xtaldim. Rozining matnlarini inshaalloh oxiriga yetkazib qo'yamiz. Xo'p. Mana shu o'rinda Imom Rozi rahimahulloh Al-Matalib al-Aliya kitoblarining 116 sahifasida aqlga, ya'ni aqliy qat'iy bo'lgan masalalarga zohir bo'lgan zonniy dalolatga ega bo'lgan matnlar teskari kelib qolmaslik kerak. Tushundingizmi? Nima haqida gap ketayotganini tushunyapsizmi? Hech bitta ahli ilm Qur'onning hujjat ekanligini tortishmaydi. Lekin Qur'onning hamma oyatlari bitta ma'noni o'ziga ifoda qiladi degan gapni ham hech kim gapirmagan. Bitta matnni o'qib Imom Roziy Qur'on sunnatni olmas ekan deb ketishlik naqadar insofsizlik ekanligini tushunib yetyapsizmi? Inshaalloh tushunib yetyapsiz degan umiddaman. Qur'on oyatlarida mutashobih, tashbihga ifodasi bor oyatlar ko'p. Qur'onda tashbih qilishingiz mumkin bo'lgan bir qancha oyatlar bor. O'sha oyatlarni zohiriga ko'ra ma'no aytgan xashaviylardan mujassimalar, mushabbahalar, mushabbihalar paydo bo'lgan. O'sha zohiriga ko'ra, zohirni ma'nosini tushundik inshaalloh. O'sha zohiriga ko'ra Allohning qo'li bor, ikkita bizga o'xshagan, yuradi, yuguradi, Alloh kasal bo'ladi deganlari bor shu xashaviylarning ichida haddan oshganlari. Nimaga? Men kasal bo'lgan paytimda meni ziyorat qilmading degan sahih Muslimda rivoyat bor. Alloh taolo qiyomat kuni bir bandani chaqirib, men kasal bo'ldim, meni ziyorat qilmading deydi. Ya Rob, sen qanday kasal bo'lasan deydi banda. Deganda Alloh taolo falonchi kasal bo'ldi, o'shani ziyorat qilganingda uni oldida meni toparding deydi. U joyda Allohni topmaydi, Allohning roziligini topadi. Mana hadis
zohiriga ko'ra, o'sha hadisga ko'ra Alloh kasal bo'ladi. O'sha kasalni oldiga borsa Allohdan topadi, faqat u ko'ra olmaydi degan gapni xashaviylar, mujassimalar, mushabbihalar gapirgan. Gapirgan buni, kitoblarda turibdi. Bugun o'sha joyga etapma-etap, qadamma-qadam Yusuf davronga o'xshaganlar atrofiga o'ziga ergashgan, qalbida botilga moyilligi bo'lgan bolalarimizni tortqilab olib ketyapti. Biz vazifamizni qilyapmiz, ularni ogohlantiryapmiz. La jarama awjabna sarfaha an zahiriha, an zawahiriha. Qur'ondagi mutashobih yoki tashbih qilish mumkin bo'lgan oyatlarni aql qabul qilmaydi. Allohning ikkita qo'li bor, odamlarning ya'ni zikriga, xotirasiga kelishi mumkin bo'lgan Allohning ikkita insonga o'xshagan qo'li bor degan gapni aql qabul qilmaydi. Badihi aql, qat'iy aql qabul qilmaydi. Nimaga? Allohning boshqa oyati bor. Laysa kamitlihi shay. Alloh taolo misliga hech tashbihga tushadigan zot emas. Allohning o'xshashi yo'q. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Hech bir narsada Allohga barobar yo'q. Osmonda desa, osmonda desa, makon isbot qilyapti. Makon jihatidan nimagadir o'xshatilyapti. Lug'atda shu o'xshatilyapti. Biz o'xshatmaymiz degan gap bilan qochishga urinmasin ular. O'xshatyapti. İkita qo'li bor deyapti. Qur'onda oyat bor, shunga ko'ra ikkita qo'li bor deyapti. U qo'l tashbihni yuzaga chiqarish ehtimoli bor. Aql aytadiki, yo'q, Alloh taoloni qo'l sifatini Qur'onda zikr qilganicha isbot qilamiz, lekin Allohga loyiq sifat sifatida uni isbot qilamiz. Bizni qo'limizga o'xshagan qo'l demaymiz. Ba'zilar o'sha qo'lni qo'lni isbot qilgandan keyin qo'li qudrati degan. Abu Hanifa rahimahullohni Fiqhul Akbardagi "Vala naqulu inna yadahu qudratuhu aw ni'matuhu" degan gaplarini keltirishib, o'zbekchaga tarjima qilib, mushabbahalarga, mushabbihalarga ko'mak bermoqchi bo'lishyapti. Tushunmaydi matnni. Arabchani shuning uchun bilish kerak dedik o'sha besh barmoqchilarga ham. Arabchani bilmagandan keyin matn keltiryapman deb mujassimalar bilan billa o'tirib olib, besh barmoq yeb o'tiraveradi keyin. Majoziy ma'noda aytayapman men. U wala naqulu inna yadahu qudratuhu degan gap hasr qoidasi bilan kelgan. Biz albatta Allohning qayerda yat kalimasi kelsa, o'shani hammasini Allohning qudrati deymiz. Demaymiz degani qo'l sifatini inkor qilib, faqat qudrat deb ta'vil qilamiz demaymiz. Bu bilan yuqoridagi gapning o'rtasida osmon bilan yercha farq bor. Biz aytamiz, qo'lni isbot qilamiz, lekin javorih sifatida isbot qilmaymiz. Istavoni isbot qilamiz, lekin makon jihatidan isbot qilmaymiz. Ulu deymiz, uluvi zot deymiz. Favqiyat ma'nosida isbot qilamiz. Tushunyapsizlarmi? O'shaning uchun aqlda la jarama awjabna sarfaha an zawahiriha. Fakadaha huna aydan فعند حصول التعارض بين ظواهر النقل وقواطع العقل لا يمكن تصديقهما معا. Ana endi sizga bir qoida aytibdilar. Qur'onning oyatlaridagi yoki hadisning matnlaridagi zohir bo'lgan matn, naql, zohir bo'lgan naqlni tushunyapmiz. Bir necha xil ma'nosi bor matn bilan qoti aql muoriz kelib qoldi. Yuqorida aytganimizdek, 2ga 2ni qo'shsa 6 degan naql keldi sizga. İkkalasini birdan tasdiqlab bo'ladimi? To'g'ri, Qur'onda ham ikkalasi to'g'ri, 2 ga 2 ni qo'shsa 6 bo'ladi deb bo'ladimi? Yo'q. Aqliga ko'ra 2 ga 2 ni qo'shsa 6 bo'ladi deb buni ham tasdiqlab bo'ladimi? Yo'q. Ikkalasini tasdiqlab ham bo'lmaydi, ikkalasini inkor qilib ham bo'lmaydi. Chunki aqlda bitta qat'iyat bor. 100% ma'lumot aqlda 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi. Demak, Qur'onning zohir matnida odamning tushunchasiga tarjihot, ya'ni bittasini quvvatli bo'lishi mumkin bo'lgan tavil bor, tafsir bor, oyatlarni keltirib jamlash kerak bo'lgan zarurat bor.
O'sha zaruratni aytibdilar. Va illa lazima tasdiqun naqlidayni. Agar qavoti aql 2 ga 2 ni qo'ssa 4 bo'ladi desa, 2 ga 2 ni qo'ssa 6 bo'ladi desa, aql ha to'g'ri 6 bo'ladi desa, Qur'ondagi oyat 6 deyapti. Ha bu ham to'g'ri desa, ikkita bir-biriga zid narsani isbotlagan bo'lib qoladi. Xuddi bugun ateistlar savol beryapti-yu. Hamma narsani Alloh yaratgan bo'lsa, Allohni kim yaratgan degan savol. Nima deb javob beradi Yusuf Davron? Bir savol beringlar-da shu gaplarni. Zohiriylar ateistlarga javob bera olmaydi. Biz iymon keltirdik, mana shunday deb ketaveradi. O'sha ateistlarga aqliy mujodala qilayotganda qavoti aql ishlaydi. To'xta deydi. Ikkita naqiz jamlanmaydi, ikkita zid jamlanmaydi. Yaratuvchi bo'lgan zot yaratilgan bo'lishi mumkin emas. Yaratuvchi bo'lgan zot, ya'ni Allohni Alloh deb tan oladigan odam uni yaralgan deyishligi to'g'ri emas. Ikkita zid jamlanmaydi. Qavoti aql 2 ga 2 ni qo'ssa 4 bo'ladi degan aql Qur'onda 2 ga 2 ni qo'ssa 6 bo'ladi degan matn kelsa, ikkalasini isbotla olmaysiz. Bunaqa paytda qaysini ustun qo'yadi desa, qavoti aql zohir naqldan ustun turadi. Yusuf Davron xiyonat qilgan ilmiy gapning tagidagi jumla shu. Yusuf Davron jumlaga xiyonat qilgan edi yuqorida aytgan gaplarimizni. Nima qilish kerak shunaqa paytda deyapti? Wala takzibayhuma va illa lazima raf'un naqlidayni. Ularni yolg'onga ham chiqarib bo'lmaydi. 2 ga 2 ni qo'ssa 6 bo'ladi desa aqlimiz yetmayapti bunga, bir narsa bor shekilli deb bo'lmaydi. Chunki 2 ga 2 ni qo'shlik qat'iy dalilga ko'ra tur. Ha, Qur'on menimcha yolg'on deb bo'lmaydi, chunki Qur'on subuti qat'iy, ilohiy kitob bu. İkita müşkül yüzeye çıktı. Nima qilamiz endi? Wala tarjihu naqli alal qawati'il aqliyye. Qati' bo'lgan, %100 ma'lumoti aniq bo'lgan aqlning idrokidan zohir ta'vil qilishi mumkin, ehtimoli bor bo'lgan matnlarni ustun qo'ya olmaymiz, qo'ymaymiz. Biz bu joyda mutlaq aqlni to'g'ri kelsa Qur'ondan ustun qo'yamiz hammasdan degan gap kelib chiqmaydi. Li'anna an-naql la yumkinu at-tasdiqu bihi illa bid-dalailil aqliyya. Chunki Qur'onning yaxshi eslab turinglar, eshitinglar. Chunki Qur'onning ilohiy kitob ekanligini tasdiqlaydigan bizdagi a'zo nima? Qur'onning haq ekanligini isbotlovchi bizdagi qobiliyat nimadan iborat? Aqldan iborat. Agar biz birinchi o'rinda aql 2 ga 2 ni qo'ssa 6 ni tushunmayapti desak, aqlga ta'na qilgan bo'lamiz. Aqlga ta'na qilsak, shu aql qabul qilgan oyatga ta'na yuzaga kelib chiqadi va butun boshli ta'naning davomi yuzaga kelib chiqaveradi. Shunday ekan kana ta'nu fil aqli mujiban lit-ta'ni fil aqli va naqli ma'an. Orqasida aqliga ham naqliga ham ta'ni yetkizishga to'g'ri kelib qoladi. Zohir bo'lgan ma'nosi bir necha xil ma'noni ko'tarishi mumkin bo'lgan oyat qat'iy aqliga zid kelib qolsa aql ustun turadi. Mana Maturidiy ash'ariylarning ustun jihatlari qayerda? Maturidiy ash'ariylarning ustun jihatlari bular berayotgan javobning qarshisida dahriylar ham tiz cho'kadi. Sunnat inkorchilari ham, xashaviylar ham, mushabbihalar ham, mujassimalar ham, xavorijlar ham, murji'alar ham tiz cho'kadi. Chunki ahli sunnaning mana shu usul mustahkam qoidasi bor. Endi bitta misolni keltiramiz. To'qqizinchi o'sha al-matalibul aliyani 117-chi sahifasida 9-chi bobda aytibdilar Imom Roziy. At-tasi' wa huwa anna ad-dalil al-naqliyya imma an yakuna qati'an fi matnihi wa dalalatihi aw la yakunu kadhalika. Mana keldik. Endi Imom Roziyning rahimahullohning
Zohir degan gapni gapirganlaridan nimani nazarda tutganlarini kitobning boshqa joylaridan o'qib ko'rishimiz kerak. Yusuf Davron birodarimizga o'xshab internetdan yoki bir domlalari aytgan kichkinagina tuhmat gapni o'zi bilan xulosa qilmasligimiz kerak. Ahli sunnaga tuhmat qilmanglar, iltimos, tuhmat qilmanglar. Yo'q, biz haqiqatga ergashyapmiz, e'tiqod, iymon masalasida mustahkammiz desanglar, kelinglar gaplashaylik, mana bu matnlarga javob beringlar. Imom Roziyning o'zlari Alloh rahmat qilsin o'tib ketdilar. U odam yo'q, orqasidan xohlagan tuhmatni qilsa hech kim javob bera olmaydi deb o'ylamanglar. Javob beradiganlar chiqadi. Mana biz Roziy rahimahullohning kitoblaridagi Yusuf Davron berkitgan yoki o'qimagan joylardan keltirib ko'rsatyapmiz. Roziy rahimahulloh aytayaptilarki, naqli dalillar ikkiga bo'linadi. Yo matni ham dalolati ham qat'iy bo'lishi mumkin. Naqli dalillar, ya'ni hadis mutawatir bo'lishi mumkin. Dalolati faqat bir xil ma'noga ifoda qiladigan nasni ifoda qiladigan dalil bo'lishi mumkin. Aw la yakunu kazalik, yoki matni ham dalolati ham zonli bo'lishi mumkin. Qat'iy bo'lmasligi mumkin. Amma al-qati' fil matni fa huwa allazi 'ulima bit tawatur al-yaqini sihhatuhu. Matni qati' qat'iy bo'lishligi uchun u mutawatir tarzda bilingan bo'lish kerak. Yuqorida aytdik, subuti qat'iy bo'lish kerak. Bu yaqini ilmni ifoda qiladi. Wa amma al-qati' fi dalalati fa huwa allazi hasala al-yaqinu bi annahu la yahtamilu ma'nan akhar siwa hadha al-wahid. Ma'nosi qat'iy bo'lishligi uchun o'sha ma'nodan boshqa ma'noga dalolat qilmasligi kerak. Fanaqul law hasala dalilun lafziyun bi hadha al-shara'it la wajaba an yu'lama kull al-uqala sihhat al-qawl bi dhalika al-madhhab. Mana bu gap, mana bu gap. Yusuf Davron birodarimizni tavbasiga undaydi. Tavba qilsin. Roziyga tuhmat qildi. Imom Roziy rahimahullohga tuhmat qildi. Imom Roziy kitob va sunnatni qabul qilmaydi dedi odamlarga. Imom Roziy aytayaptilarki, agar matn mutawatir bo'lsa, dalolati qat'iy, boshqa ma'nolarga ifoda qilmasa, bu. Hasala dalilun lafziyun bi hadha sharoit, mana shu shartlarning hammasi hosil bo'lsa, la wajaba an yu'lama kull ya'lama kullul uqala'i sihhatal qawli bidhalikal madhhab. Mana shu mazhabga ko'ra, ya'ni Ash'ariy Maturidiylarning mazhabiga ko'ra birodarlar, unga amal qilish vojib bo'ladi. Aqidada matnda dalil bo'ladi bu. Yusuf Davron dalil bo'lmaydi deb 7 ta dalil keltiraman degan edi. Hali 7 taga to'xtalamiz inshaalloh. Qiynalyapsiz, tushunyapman. Lekin buni jumlani qayta-qayta eshitishingiz talab, ya'ni tavsiya qilaman. Yana gapni davomida keltirib aytadilar-ki, masalan aytayaptilar-ki, "Iza istadlalna bi ayatin aw bi khabarin ala anna Alloha ta'ala khaliqun li a'malil ibad." Agar bir dalil keltirsak, nazariyat qilib bering. Agar bir dalil keltirsak, oyat yoki hadisdan. Dalilda Alloh subhanahu va taolo bandalarning amallarini yaratuvchi zotdir deb keltiryaptilar. Men bugungi mana bu Abu Ali degan bir birodarimiz savol beryapti. Shunga javob tariqasida birodarlar, endi biroz ovozimiz past bo'ladi. To'g'ri tushunasizlar. Masalan deylik istiva masalasini. Al istiva masalasi. Oy hadis oyat keltirdingiz. Al istiva summa istava ala al arsh degan oyat keltirdingiz. Aslida mana shu istiva kalimasini Qur'onda qayerida ko'ring? Summa istava ala al arsh degandan keyin yana bir oyat bor. Davomi bor bu, tugamaydi jumla. Ya'ni istiva ala al arsh, arshga o'tirib oldi degan ma'no yo'q bu joyda. İstava alal arş yudabbirul amr bor bir joyda. İstava alal arş yana boshqa bir ma'nolar bor. Endi qaranglar.
İmam Razi aytibdilar. Bir oyatni keltirdingiz, bir xabarni keltirdingiz. Aytdingizki Alloh taolo arshga istivo qildi, arshga ko'tarildi dedingiz. Xo'p. Bu oyat tavotur tarzda bizga yetib keldi, mutavotur tarzda yetib keldi. Subuti qat'iy bo'ldi. Va an takuna dalalatu tilka al-ayat va zalika al-khabar ala hadha al-mazmun ghayru muhtamal battata. Istavo alal arshni, istavo kalimasini boshqa ma'nosi yo'q isbotladingiz. Asli istavoni boshqa ma'nosi bor. Barobar bo'ldi ma'nosi bor. Barobar bo'ldi ma'nosi bor va g'olib bo'ldi ma'nosi bor. İstavoni tenglashdi ma'nosi bor, bir qancha ma'nolari bor. Lekin siz isbotladingizki istavoni boshqa ma'nosi yo'q. Faqat mana shu ma'noga ifoda qiladi. Isbotladingiz, farazan deylik. Nima bo'ladi? Va illa lasara tilka dalalati zanniyatan. Agar isbotla olmasangiz, istavoni boshqa ma'nosi yo'qligini isbotlay olmasangiz, bu oyat dalolat yuzasidan zonniy bo'ladi. Aniq mana shu ma'noni ifoda qiladi deya olmaysiz, chunki rojih marjih masalasi bor. Va law hasala dalilun sam'iyyun li hadha shart. Lekin siz bir oyatni keltirdingiz, bir xabarni keltirdingizda istavo alar ash fi samo deb makonni isbot qilyapsiz. Makon degan gapni hech kim aytmagan. Lekin siz keltirib aytyapsizki, bundan boshqa ma'nosi yo'q buni. Istavoni faqat bir xil ma'nosi bor dedingiz. Yuqorida aytganimizdek, subuti qat'iy bo'ldi, dalolatini ham qat'iy ekanligini isbotladingiz. Nima bo'ladi? Desa, Imom Roziy Ash'ari mazhabining imomlaridan Yusuf Davron birodarimiz, Alloh u kishini hidoyat qilsin, qalbini ochsin, tuhmat qilayotgan zot kitob va sunnatni qabul qilmaydi bular deb umumiy gapirib olib, bir qancha gapni gapirayotgan Yusuf Davron tuhmat qilayotgan zot aytayaptilarki, eshting. La wajaba an ya'rifa kullul muslimina sihhata zalikal matlub bid-darurati. Barcha musulmonlarga mana shu talab qilingan rivoyati qat'iy, dalolati qat'iy bo'lgan oyat yoki hadisni vojib sifatida qabul qilishligi zaruriy jihatdan vojib bo'ladi. Inkor qilsa kofir bo'ladi degani bu. Bu birodarim Yusuf Davron İmam Razi'ni kitap sünnetini akidada kabul kımaydı degeni izni bu kişi ayeti yaptı ki kabul kımaysa kafir boladı deyipti. Nimeni kabul kımaslik yani nimeni kabul kılışligimizde işgal çıkışligini Allah'ı da ayeti yaptı o. Zannigi masalalar hakkıda, zavahir bugen masalalar hakkıda gapir yaptı. Lekin sıhhati mutavatır bugen rivayeti. Va dalolati qat'iy bo'lgan narsa isbotlansa, buni zarurat jihatidan vojib qabul qilish. Inkor qilgan kofir bo'ladi. Min dini Muhammadin alayhi salatu vassalam. Buni Nabiy sallallohu alayhi vasallamning dini deb qabul qilinadi. Zarurat jihatidan bizga yetib kelingan matlub bo'lgan din deyiladi. Talab qilingan din bu. ولو كان الامر كذلك لما اختلف اهل الاسلام في هذه المساله. Agar masala shunaqa bo'lsa, rivoyat mutawatir tarzda kelgan bo'lsa, oyatning yoki hadisning ma'nosi, oyatning yoki hadisning ma'nosi turli xil ma'nolarga ifoda qilmasa, bu masalalarda islom ummatining ahli ichida hech qanday ixtilof yo'q. Buni hammasi dalil, hujjat bo'ladi. Ma'a itbaqihim ala anna al-Qur'an hujjatun. Yana zarba bo'lyapti Yusuf Davronga. Imom Rozi aytayaptilarki, mana shunga ko'ra biz tatbiq qilamiz. Musulmonlar hammasi buni Qur'onni hujjat deb biladi. O'sha xabar hadisni hujjat deb biladi.
ولما لم يكن الأمر كذلك علمنا أن شيئا من هذه الآيات لا يدل على هذا المطلوب دلالة قطعية يقينية بل كل آية يتمسك بها أحد الخصمين فإنه لا بد وأن يكون محتملا لسائر التأويلات ولا يمكننا دفع تلك التأويلات إلا بالترجيحات الظنية والمدافعات الإقناعية ومعلوم أن كل ذلك يفيد الظن. Mana bu gap birodarlar, o'zi aslida bu qilmoqchi bo'lgan suhbatimizni hammasini kulminatsion nuqtasi bu. Cho'qqisi bu, zirvati sanami bu. Tushundinglar-a, yaqiniy bo'lgan rivoyati mutawatir, dalolati qat'iy bo'lgan matn kelsa hujjat bu. Agar rivoyati zonniy bo'lsa, dalolati zonniy bo'lsa, unda nima qilamiz deyapti? ولو كان الامر كذلك لما اختلف ضمان ولما لم يكن الامر كذلك اگر ايش بنداي بولمسا يقيني ifade بولمسا نما بولادي علمنا بلامسكي ان شيئا من هذه الايات وشا برنيچه خل معناسيني احتمالي بار مانا بو اياتلار لا يدل على هذا المطلوب يقيني بولغان قطعي بولغان معناغي ifade قلالميدي Mana Abu Ali aytibdiki, biz zohirni qabul qilamiz, kayfiyatiga kirishmaymiz. Zohirini qabul qilmaysiz. Zohiri qo'l. Qo'l degani yadulloh deganda qo'lning zohir ma'nosi qo'l. Biz qo'lni matnini qabul qilamiz. Yadulloh deymiz, qabul qilamiz. Abu Ali, tushunyapsizmi? Siz darsni eshiting oldin. Darsni eshiting. Agar tushunmasangiz menga messengerdan telefon qiling. Xolis bo'lsangiz, samimiy bo'lsangiz suhbatimizni yozaman. Sizni o'zingiz uchun dars bo'ladi. Aytgan savollaringizga javob beraman. Lekin hozir siz suhbatni yaxshilab eshiting. Yusuf Davron kitob va sunnatni ash'ariylar qabul qilmaydi, Maturidiylar aqidada olmaydi deyodi, bitta noto'g'ri chiqyapti. Ash'ariylar kitob sunnatni qabul qilar ekan. Faqat kitob va sunnatdagi yaqiniy qat'iy masalalarda aqidani qabul qiladi. Zotan aqida gumonni qabul qilmaydi-ki. Aqida gumonni qabul qilmaydi. Bu aqliy gap emas, ya'ni faqat aqlni mujarrad o'ziga tegishli gap emas. Qur'onda ham Alloh taolo alohida oyat nozil qilgan. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ilm o'sha yaqiniy narsa. %100 bo'lgan narsani ilm deyiladi. Boshqa bir oyatda la yattabi'u illa zann va inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Oyat boshqa boshqacharoq edi, men davomini o'qiyman. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Haqdan yaqiniy qat'iy ilmdan hech narsani zon ifoda qilmaydi. Demak, agar dalolati qat'iy bo'lmasa, kelishlik yo'li zonniy bo'lsa, ya'ni mutawatir bo'lmasa, ohad bo'lsa yoki ikkalasidan bittasida zonniy holat bo'lsa, unda dinda zarurat sifatida talab qilingan masala yuzaga chiqmay qoladi. Dalolat qilmay qoladi. Qat'iy, yaqiniy masalaga dalolat qilmaydi. Balki kulli ayatin yatamassaku biha ahadul xosmayni. Bunda ikkita tortishayotgan odam o'ziga ma'qul tarafni olaveradi. Mujassimalar aytadiki, bunga ko'ra Allohning qo'li bor deydi. Mushabbihalar aytadiki, Alloh taoloning yuzi bor deydi. Ya'ni yuz deydi, yuz haqiqiy yuz deydi. Yoki hashaviylar aytadiki, Alloh osmonda o'tiribdi deydi. Oyatni o'zinikini tarjih qilaveradi. Vaholanki boshqa ma'nolari ham bor uni deysiz va yaqiniy aqidada ushlash aniq bo'lgan masala yuzaga chiqmaydi. Tushundinglar deb o'ylayman. Menga tushunganlar uchun xitob qilyapman. Tushunmagan odamlarga qayta-qayta eshitsa ilm bo'ladi inshaalloh, lekin ilmning og'ir va farzi kifoya ilm ekanligini isbotlash uchun men chuqurroq masalani qayta-qayta zikr qilyapman. لا يمكننا دفع تلك التأويلات إلا بالترجيحات.
İki xil manası var ayetini, manası iki xil durubdu. İstavanı bir-birige teyin degen manası var, yukarı istiyala manası var, başka manalar yem var. Osmanda degen ayetini manası var, Kur'an'da Allah, osmanda hem Allah'tır, yerde hem Allah'tır degen ayet var. Bu ayetlerinin ikkalasını hem manaları, özge has manası var. Buni ikkalasini ikkita taraf qo'liga olib, o'zining haqqiga tarjihni ushlashga harakat qilaveradi. Bu yaqiniy ilmni to'la-to'kis mana shu gap, e'tiqod mana shu degan gapni ifoda qilib bo'lmaydi. Demak, bu nima bo'ladi? Zonniy bo'ladi, qat'iy bo'lmaydi. Wal mudafa'at al-iqna'iyya. O'zini qanoat hosil qildirish uchun mudofa qiladi xolos. 100% men haqman deya olmaydi. Ve malumun anna künne zâlike yufidu zon. Bunların barchasi nima? Zonni ifoda qiladi. Bugünce menimcha yetadi shu. Qaytadan yana bir bu suhbatni eshitishning talab qilamiz. İnşallah bunu tezlatib Telegram'ga ham qo'yamiz. Davom etamiz lekin hali Yusuf Davron birodarimizni katta-katta ulamolarimizga qilgan tuhmatlari, o'sha 7 ta 12 ta kitobdan keltirgan dalillarini yuqori pastlarini o'qib ko'rsatamiz. Tayyorgarlik qilganimda ko'proq narsalarni, ya'ni kitobdan davom etmoqqa harakat qilyapman, lekin masalani kengroq yoritishga ehtiyoj borligi uchun ba'zi masalalarga kengroq to'xtalyapmiz. Haq subhanahu taolo barchalarimizni haqni tushunib, unga ergashishligimizni nasib qilsin. Qalbimizda botilga bo'lgan og'ishlikni Haq subhanahu va taolo o'zi zoyil qilsin. Bizni qalbimizni haqqa sobit va unga ergashadiganlardan, botilni tushunib, yomon ko'rib, undan saqlanadiganlardan bo'lishimizni nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala وبركاته. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.